Buni qaranglar. O'zim ham ot sevarman-ku. Qaranglar, odamni topib keladi, narsa. Mashalloh, gap yo'q. Upakovkalari ham bir qiziq. O'zi bir ko'nglimdan o'tib turadi. Xudo xolasa bo'lajak juft halolim bilan birga namoz o'qiganda bir xil qilib olaman deb niyat qilardim. Mana joy namozlarimiz yetib keldi. Sovg'aga bunisi men kutmagandim. Qani ochaveraman mana. Buni hozir ko'rganlar sizlardan bemalol zakaz qilsa bo'ladimi? Bemalol O'zbekiston bo'ylab tekinga yetkazib beramiz. Ya mashalloh. Niyatga bog'liq-da hamma narsa baribir. Buni qaranglar. O'zim ham ot sevarman-ku. Qaranglar, odamni topib keladi, narsa. Mashalloh, gap yo'q. Bu chiqmaydi, menimcha. Tuk to'kilmaydi. Hidi bo'lsa, yangi ko'za yoki olganingizdan 2-3 kun bo'ladi, keyin qon haroratiga aniqib ketadi. Bu ham xuddi shunaqa, chunki bu o'sha tikilayotganda joynamoz terining ustidan preslangan holatda turadi. Mana bu terilarning chatishmasi bor, ranglari. Endi bu inson qo'li bilan takrorlanmaydi, qilolmaydi. Allohning mo'jizasi. Zo'r, gap yo'q. Aynan shu narsaga bizni loyiq ko'rib kelgan ekansizlar. Alloh rozi bo'lsin. Salomat bo'ling aka. Xudo xolasa yaqinlarimizga, bizni ko'rib turgan hamma yaxshilarga tavsiya qilamiz. Yaxshi kuninglarda, yaxshi insonlarga mana shunaqa hadyalar sovg'a qilsanglar albatta ham unutilmas, ham har safar boshi sajdaga borganida sababchan bo'lib qo'yasizlar. Tavsiya qilamiz.